Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana bugun 23-yanvar. Yana bitta damazimiz o'z sohibiga ega bo'ldi. Mutalov Alimardon, Toshkent viloyati, Angren shahridan. To'g'rimi? To'g'ri. Bu kishi 3 yilga oldilar 38,5 million bilan. Oyma-oy to'lovi 4 million 100dan to'g'ri keldi, to'g'rimi? To'g'ri xolos. Grafiklar bilan, hamma narsa bilan tanishib chiqib, tanishdik. O'sha narsaga rozi bo'lib, keyin oldingiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Hamma narsa tushuntirildi, batafsil. Hammasi tushuntirildi, hammasi ma'qul. Siz nimaga kredit olyapsiz? To'lovlaringiz nimaga qilinyapti? Hammasi batafsil tushuntirildi. Albatta. Chunki ayrim yurtdoshlarimiz tushunib tushunmasdan, qimmat chiqib ketyapti. Ya oyma-oy to'lov qimmat dedi. Biz bu savollarni berishimizdan maqsad mashina olayotgan yurtdoshlarimizni olayotgan mashinasi haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lib, tushuntirilib, o'sha olayotgan mashinasini grafiklarini tushungan holatda o'sha avtomashinani sotib olayotganini muxlislarimizga yetkazib qo'yish. Avtosalonimizga qayerdan bildingiz, yo ko'rdingiz, yo eshitdingiz, yo qarindoshingiz olganmidi? Yo, biz to'g'risi bozorga kelganik, o'tib ketyapti, shu salonni ko'rdik. Kirib ko'rganik, bizga ma'qul tushdi. Oldin ko'pchilik muxlislarimiz bizni internet saytlarimizdan, YouTube kanallarimizdan, Telegram kanallarimizdan kelishayotgan bo'lsa, hozir avtosalonimizni bozorga kelib, bozorni ko'rib, bozordan chiqib qaytib ketishin olyaptilar. Kecha ham bitta mijozimiz o'zi mashina olish niyatimiz yo'q edi, lekin kirib ko'rib o'tib ketaylik deb biz hozir mana mashina olishga to'xtadik, chunki sizdagi narx-navolar, shart-sharoitlar, mijozlar uchun qilingan shart-sharoitlar bizga juda ham yoqdi, muomalalaringiz ham juda ham yoqdi deb mashina olishyapti. Biz avtosalonimiz haqida muxlislarimizga, obunachilarimizga fikringiz bo'lsa ayting. Lider Auto City zo'r. Qisqacha qilib bo'ldi. Like bosinglarmi? Like bosinglar. Bo'lmasa mana tik pasportingiz. Rahmat. Mana pasportingiz. Mashina bilan tabriklaymiz. Rahmat. Sizga salonimiz tarafidan sovg'a 7D poliklari va boya aytib o'tganimizdek aksiyamiz bor. Aksiyamiz 16-yanvardan 21-martgacha bitta Damas, 20 tadan ortiq bitta voy texnika va 2 umra safari. Avtosalonimizga tashrif buyuring va siz ham xonadoningizga xuddi shunday chiroyli mashinalar sohibiga yoki sohibasiga aylaning. Bilan birga. Rahmat.